Do'stlar, mana shu stol stullar komplekt chempion deyishadi, ya'ni stol stullarning eng chempioni. Oltinko'lga kelganmiz. Qaranglar, 12 ta stullari bilan birgalikda stoli qanchaga berasiz, usta? 6 400 000 qilib beramiz. 6 400 mingga berishar ekan. Доставка larchi? Доставка lar Andijon bo'ladi, бесплатный, boshqa viloyatlar kelishilgan holda. Zo'r. Bu yong'oqdan yasalgan, azizlar. Endi bittadan layk bosamizda, hozir biz листва yog'ochdan yasalganini ko'ramiz. 12 ta stullarga ega, xon taxtasi nechiga nechi? 2,75 ga 1,10. Narxichi? Narximiz, aka, 3 500 000 so'm qilib beramiz. 3 500 ming so'm. Agar mabodo 16 lik kerak bo'lsa, 16 ta stullari bor, mana qaranglar. 16 ta yong'oqdan yasalgani. Xoni necha uzunligi? 3,60 ga 1,20, aka. Общий narxi? 8 400 000 qilib beramiz. 8 400 ming so'mga uyingizga yetkazib berishadi. Endi esa, azizlar, 18 ta stullari bilan katta komplekt, ikkita stolni birlashtirilgani mana shundoq uyingizga boradi. Qanchaga beramiz? Bu stol ustuni narxi, aksiya narxi, aka, 10,5 million so'mga qilib beramiz. Oldin qancha edi? 11 million sotilayotgan ishlar. E, gap yo'q, 11 million so'm turganini 10,5 million so'mga berishar ekan, do'stlar. Endi hozir yana листва yog'ochdan yasalgan 12 talik komplektni ko'ramiz. Qanchaga beramiz buni? Bunimiz, aka, 3,5 million sotilgan ishlarimiz, aka. 3 200 000 so'mga qilib beramiz, aka. 3 200 ming so'm 12 ta stullar bilan birgalikda. Mana bunisi. Bunimiz, aka, 16 kishilik листва российский yog'ochdan, aka. Bunimiz, aka, narxi 5 million sotilgan, hozir 4 500 000, bahorgi aksiya, aka. Bahorgi aksiya va